yetimni duosini alloh taolay aytyaptiki o'ylab o'tirmay qabul qilaman deydi. yetimni duosini o'ylamayman ham de nima duo qilsa ijobat qilaman Qana qilib qilsin yig'lab duo qiladimi yig'lamay duo qiladimi qo'lini ochib duo qiladimi ochmay duo qiladimi qabul qilaman duo qilinayotgan odam kim bo'lishidan qat'iy nazar ijobat bo'ladi peshanasini saidaga qo'yganidan tuyani bo'yniga o'xshash bujur <laughs> bo'lib ketgan bo'lsin hajga boraverib kovushi yiyilib ketgan bo'lsin tuyani hajga ko'p borganligidan o'rkachini yaltillatib tashlagan bo'lsa yetim duo qilsa ijobat qilaman olloh o'zi saqlasin mana shunga bir holat bir o'n olti yil bo'libdi bir janjalga bordi to'rtta bola janjalni sababi qaynotaga ya'ni erkak qudaga qilingan ko'ylak kuyov köyü bolani akasiga almashib qo'ygan bitta ko'ylakni orqasida erkak qudaga qilingan ko'ylak qaynog'aga bo'lib qolib qaynog'aga qilingan ko'ylak qaynotaga ya'ni qud kut, erkak qudaga bo'lib qolib erkak quda qudani xotini ayol quda to'rtta bolali bo'lgunhu kolverganda erim quda ko'rib bir ko'ynak ko'rmadi erim kelin olib bir yaxshi ko'ynak ko'rmadi pastkashni pastkash ekan bular shu yerda bir qaynog'i eshitgan bu gaplar hoji ona shu ko'ylakni manga almashib qolgin mani bu vijdonim mana ko'tarmayapti demayaptida yaltillab kiyyaptilar bilmaydiki man hech kim basman bunga manga hech unaqa nima yo'q bu ko'ylak dadamnikidi demagan qo'ltiqqa tiqib pismayib ketaverganlar uylarda hojga bormagan odamni o'zi qolmagan ularkida Qarang, hojiga bormagan odamni o'zi qolmagan endi qarangki to'rtta bola yetim bo'lishlikka kelyapti-yu. oxiri o'sha hojiga borib kelgan hoji nima deyapti bergan rozi rozimasman agar yashamas, yashasang bugun quritasan bu xonadonda oyog'ini shu kungacha sabr qildim bu ham itga o'xshab ekan, to'rtta ham tug'adimi dedi. Yo'qat. o'zing ham yo'qol agar nima qilmasang aralashdik bo'lmadi hokimiyat aralashdi bo'lmadi hamma aralashdi bo'lmadi oxiri ko'ch ko'tarilyapti to'rtta bolani yig'isiga birov chidab turib bo'lmayapti aytdi to'rtta bola <laughs> shunaqa yig'lashyapti ko'ch olib chiqildi moshinaga chiqishyapti ta bola ikkita qiz ikkita o'g'il dadani to'rt tarafidan ushlab oyog'ini ushlab olishgan ketmaymiz deyishdi o'sha yerda bir dadani gapini qarangki opoqing bilan buving o'lsa olib kelaman dedi opoqing buving hayot ekan man uylanmayman sizlardan boshqasini ni man o'g'lim farzand qilmayman uylanmayman dedi bolalar moshinaga chiqishdi to'rt oy o'tdi hoji onaga rak ilashdi ishtahalari i̇şte bo'lmayapti ekan ovqat o'tmayapti ekan qilichak bo'lib qolibdi suv o'tmayapti ekan ankоlogicheskiya olib borisha qizil u'ngachrakka ollohu akbar ikki oy o'tib ham maza yo'q aqa bo'ldi buaqa bo'ldi avdiha olib borib tashlab ke ana gudayni duosi hajlar nima bo'ldi hajga borilganda baytullohga termilib turib xudoni uyiga qarab turib xudoga qarab turib qilingan duolar nima bo'ldi yetimni duosini ko'ryapsizmi farzandimizni ajrashtirib yuborayotgan paytimizda ko'zimizni ochaylik u duo qiladigan yetimi bor bolasi bor o pushti kamarin to'la bola deyayotgan paytda ko'zimizni ochaylik u tug'ilgani bor hali u boshqasidan tuqqani bilan u tug'ilganini duosini xudo qabul qilmayman demayaptiku xudodan qo'rqaylik chunki biz otamiz yo onamiz lekin uni eri xotinga dea imkoniyat ham qilib beraylik shuning uchun ulug'lar aytishgan ekanda qizimiz voyaga yetdi qanday yigitga beraylik desa xudodan qo'rqqanga bering deyishgan ekan nimaga desa yaxshi ko'rsa nafsi uchun yaxshi ko'radi agar yomon ko'rsa xudodan qo'rqqanligi uchun yaxshilik qiladi endi shu paytda qarangki xudodan qo'rqqan qaynota ham qaynaga ham ro'para ham bo'lishi kerak ekanda u ko'rinishdan xudoga qo'rqqanga o'xshaganligiemas balki sal bir gaplashilganda biladigan ham suhbatlashishm kerak ekanda chunki aksar erkaklarimizda xotinni katta o'g'li bo'lib olganmizda hamma yoqni xotinimiz hal qilyaptida oilani ham xotinimiz no, hal qilyapti hamma narsani xotinimiz hal qilyapti ertaga bizni g'ururimizchi alloh taolo butun dunyodagi yetimlarni g'amxo'ri o'zi g'amini yesin ularni alloh taolo xor qilib qo'ymasin xor qilayotganlarni bo'lsa olloh o'zi xor